Endi maxsus yo'l bilan yechiladigan masalalarni ko'rib chiqamiz. Va quyidagi masalalarni ko'ramiz. Bu yerda biz quyidagi qoidadan foydalanamiz. Agar manfiy bo'lmagan sonlar yig'indisi 0 ga teng bo'lsa, a plus b manfiy emas, b ham manfiy emas. Ifodalar yig'indisi 0 ga teng. Bu holda ularning har biri 0 ga teng bo'lishi kerak. Bu holda a teng 0 va b teng 0 tenglikda bajarilishi kerak. Bu yerda ikkita bo'lgan holni ko'rdik. Uchta bo'lsa ham xuddi shunday. Masalan, a qo'shuv b qo'shuv c teng 0 va har biri manfiy emas. Ya'ni har bir ifodaning 0 ga manfiy emasligini biz bilamiz, yig'indi 0 ga teng. U holda ularning har biri 0 ga teng bo'lishi kerak. A teng 0, b teng 0, c teng 0. Umuman olganda ixtiyoriy sondagi yig'indi uchun ham aytishimiz mumkin. Masalan, a1 qo'shuv a2 qo'shuv va hokazo qo'shuv an teng 0. Yig'indi 0 ga teng ekanligini biz bilamiz va bundan tashqari ularning har biri manfiy emasligini ham biz bilamiz. Bu holda ularning har biri 0 ga teng bo'lishi kerak. Bu holda a1 teng 0 va hokazo an teng 0 bo'lishi kerak. Biz mana shundan foydalanib mana bu misollarni yechamiz. Masalan, birinchi ifoda, birinchi tenglikni qaraylik. Mana birinchi ifoda kvadrat manfiy emas, ikkinchisi bu yerda ham kvadrat. Shu sababli bu ham manfiy emas. Shunday qilib, katta yoki teng 0, katta yoki teng 0. Yig'indisi 0 ga teng. Qachon bu bajariladi? Buni har biri 0 ga teng bo'lganda bajariladi. Ya'ni a minus a minus modul b teng 0 bo'lishi kerak va bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni a minus 2 ning kvadrati 0 ga teng bo'lishi kerak. Bu yerdan a minus 2 teng 0 ekanini hosil qilamiz. Bir vaqtda bajarilishi kerak. Shu sababli biz bu quyidagi sistemani hosil qilamiz. Ikkinchi tenglikdan a teng 2 ekani kelib chiqadi. 2 ni birinchi tenglikka olib borib qo'ysak, undan modul b teng 2 ekani kelib chiqadi. Bu tenglikni o'zi ikkita tenglikka ajraydi. B teng minus 2 va 2. Shunday qilib biz a va b larni ikkita juftligini topdik. Birinchisi a teng 2, b teng minus 2. Ikkinchisi a teng 2, b teng 2. Bu yerda 2 a minus 3 b ni topish kerak. Demak buni topamiz. Birinchi holda 2 a minus 3 b teng. A ni o'rniga 2 yozamiz. B ni o'rniga minus 2 yozamiz. 2 ko'paytirib 2, 4. Minus 3 ko'paytirib minus 2, 6. Teng 10. Demak bu holda 10. Javob 10 ga teng ekan. Endi ikkinchi holda. 2A minus 3B teng. A va B larni o'rniga 2 qo'yamiz. Bu holda bu yerda 4 minus 6. Minus 2. Shunday qilib javob minus 2 yoki 10 chiqargan. Javob minus 2 yoki 10. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bu tenglik bajarilishi berilgan. Mana bu ifoda teng 0 ga. X plus Y plus Z ni toping. Va bu ifodani biz quyidagicha o'zgartirib yozamiz. X kvadrat. Bu yerda 2 ni 2x ga ko'paytirsak 4x va 13 ni ikkita yig'indi ko'rinishda yozamiz. 13 ni biz 4 qo'shuv 9 ko'rinishda yozamiz. 4 ni mana bu yerga yozamiz. Qo'shuv 4. Qo'shuv y kvadrat. 2 ni minus 3 ga ko'paytirsak minus 6 y 9 ni bu yerga yozamiz. 9 qo'shuv modul z minus x y teng 0.
Nima uchun mana bu ko'rinishda yozdik? Chunki mana bu kvadrat uchxatni biz qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra x plus 2 ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Mana bu ifodani esa y minus 3 ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Buni o'zini ko'chirib yozamiz. Hop, 3 ta ifodani yig'indisi 0 ga teng. Lekin har biri manfiy emas. Kvadrat bo'lganligi uchun manfiy emas. Kvadrat bo'lganligi uchun bu ham manfiy emas. Yoki modul turganligi uchun bu ham manfiy emas. Demak, manfi bo'lmagan 3 ta ifodani yig'indisi 0 ga teng, demak, ularning har biri 0 ga teng bo'lishi shart. X plus 2 teng 0, y minus 3 teng 0, z minus xy teng 0. Mana bu ifoda 0 ga teng bo'lishi kerak. Bundan x plus 2 teng ekan 0 ekani kelib chiqadi. Bu ifoda 0 ekanligidan y minus 3 teng 0 ekani kelib chiqadi. Mana bu ifoda 0 ga teng ekanidan z minus x minus y teng 0 ekani kelib chiqadi. Demak, mana bu uchalasi bir vaqtda bajarilishi kerak. Bulardan biz x, y, zlarni topamiz. Birinchisidan x ni topamiz. Minus 2, ikkinchisidan y ni topamiz. 3, bularni 3-chi tenglikka qo'yib z teng x ko'paytiruv y, x, y ni uni tomonga o'tkazdik. Bu ham teng minus 2 ko'paytiruv 3, minus 6. Va uchalasini ham topdik. X, y, zlar topildi. Endi mana bu yig'indini topamiz. X qo'shuv y qo'shuv z teng minus 2 qo'shuv 3 minus 6 teng. Bu yerdan biz minus minus 5 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib javob minus 5. Mana bu ifodaning qiymati minus 5 ga teng ekan. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda mana bu ikkita tenglik berilgan va mana bu tenglik berilgan. Va bundan tashqari m, n, k lar natural sonlar ekanligi berilgan. U holda mana bu ifodani toping. M plus n ning kvadrati bo'lib 2k ifodani toping. Ifodaning qiymatini topamiz. Va biz quyidagicha yo'l tutamiz. Birinchi tenglikdan ikkinchi tenglikni ayiramiz. Va ifodani bu quyidagicha yozamiz. Ayirsak m kvadrat plus 2n kvadrat minus 2nk minus 2mn minus plus k kvadrat bo'ladi. Teng 25 minus 25 0 bo'ladi. Buni ham bu ifodani ham quyidagicha yozamiz. M kvadrat minus 2mn m kvadratni yozdik, minus 2mn ni yozdik. Mana 2n kvadratni bittasini olib bu yerga yozamiz. Plus ikkinchisini bu yerga yozamiz. N kvadrat. Hop, minus 2nk plus k kvadrat teng 0. Mana bu uchxatni biz m minus n ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Mana bu uchxatni esa n minus k'nin kvadratı deyip yazışımız mümkün. Teng 0. Birden m teng n ekeni gelip çıkardı. Ve bana bu 0 teng buluş gerek. Yani yukarıdaki kaydanı kurduyemiz. Manfi emas, bu ham manfi emas. Lekin yığında 0 teng buluş gerek. Bu halde bunların her biri 0 teng buluş gerek. Bunun 0 teng ekeninden biz m teng n'ni hasıl kılamız. N minus k 0 teng ekenle giden n teng k ekenini hasıl kılamız. Demak, bu n o'rniga ham k ni olib qo'ysak, demak m teng k. Demak, uchalasi bir-biriga teng ekan. M, n, k lar bir-biriga teng ekan. Va biz endi bu yerdan birtasini topishimiz mumkin. Masalan, bu m, n, k larni topishimiz mumkin. Buning uchun birta tenglikka olib qo'yadik. Mana ikkinchisi soddaroq ekan, ikkinchisiga olib qo'yadik. M va n larni o'rniga k olib qo'yamiz. Bu holda 2 k ko'paytiruv k minus k kvadrat teng 25. 2 k kvadrat minus k kvadrat k kvadratga teng 25. Demak k minus 5 yoki 5 ga teng.
Lekin bu yerda MNK'lar natural son ekanı bizga berilgan minus 5 ga teng bo'la olmaydi. Shunday qilib k 5 ga teng ekan. Bu holda MNK'lar uchalasi bir-biriga teng. M teng M bu ham 5 ga teng. Endi mana bu ifodani topamiz. M va N larni o'rniga k qo'yaylik. Bu holda M plus N ning kvadrati taqsim 2k teng k qo'shuv k m k ga teng n k ga teng 2k ning kvadrati taqsim 2k bu ham teng 2k ga. Buni qisqartirib olsak 2k bo'ladi. K ning o'rniga 5 ni olib qo'ysak 10 kelib chiqadi. Shunday qilib mana bu ifodaning qiymati 10 ga teng ekan.